Biz hazır Bulungur tumaniga yo'l oldik. Murojaat kelib tushgan bankirlarning ustidan. Murojaatchi bankdan kredit olgan. Oktyabr oylarida yoki noyabr oyida aniqini bilmayman, hozir aniqlashtiramiz. Bank xodimlari kreditni bir oy biz ishlatib, keyin senga beramiz degan shart qo'yishgan. Rozi bo'lgan endi. Bankirlar qanaqadir firmaga ko'chirishgan 60 million. Alal oqibat kredit oluvchining qo'liga kredit summasi kelib tushmagan. Umuman tafsilotlarni hozir bor joyda o'rganamiz. Qisqacha tafsilot mana shulardan iborat edi. Biz Bulong'urda murojaatchilar bilan uchrashdik. Oilaviy korxona ochgan Mirjalol Xursanov otasi bilan bizni qarshi oldi. Mirjalolning hikoya qilishicha, oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish maqsadida u Mikrokredit bankning Bulong'ur tuman filialidan tikuv mashinalar xarid qilishga 60 million so'm imtiyozli mablag' uchun ariza va hujjatlar hozirlagan. Labo mashinasini garovga qo'ygan. Kreditni qo'lga kiritish uchun hattoki bank xodimlariga 2 bor shapka bergan. Bu xarajatlar uchun deb turim, 200 dollar shapka olindi. Keyin men 3 oy 4 oyda men qiynab kelaverib, oxir oyda boshlig'i chaqirdan aytdi, chiqarib beraman, bir oy aylantiramiz. Keyin qaq bo'lishini olasan. Aniq chiqadim, aniq chiqadim. Mayli dedim. Shuncha mehnatim kuy bo'lmasin, chunki mashinalarni notariusdan o'tkazib, zaloga qo'ygansiz. Nima zalog qo'ygansiz? Labo qo'yganman. Labo mashinangiz labo. Notarius qo'yib, buni taqiqqa qo'ydirib, hammas xarajat, sug'urtalar qildirib, keyin shunga kuymay dedim, bo'pti dedim, aka dedim, ma'qul dedim, kutaman dedim. Nihoyat unga 2021 yil noyabr oyining oxirida kredit ajratilgan. Ammo uning qo'liga na kredit shartnomasi, na boshqa hujjat berilgan. Mirjalolga ko'ra, kredit olishga doir barcha hujjatlarni shu bankda ishlovchi Sherzod Husanov ismli xodim tayyorlagan. Mirjalol unga hattoki oilaviy korxonaning muhrini ham berib qo'ygan. Boshida olgandida u pechatdan ularga kredit chiqarib beraman deb. Qo'l qo'yishlarga pechatlarni kerak bo'layotdi. Ey, chaqirmayman men seni, o'zim pechat uraman deb turdim. Keyin viloyatdan tekshiruv kelgan vaqtda ana deb qo'ydim pechatni. Viloyatdagilar tekshiruv qiladi, haqiqatan ish jarayoni ketyaptimi, shunaqa ishlayaptimi degan narsalarga pechatim so'ra, men aytdim, pechatim bermayman men senga deb. Xo'sh, keyin uni o'zim to'g'irladim debdim, bir nimalar qilgan. Yo'q. Masalan, kep sizni ishxonangizga kelib, viloyatdanmi, biror joydan kelib, biror kishi tekshirib, monitoring qildimi yo'qmi? Yo'q, shu telefon qildi. Pechating kerak menga dedi. Men o'zim monitoringlarni to'g'irlayman dedi. Faqat pechat turib berishim kerak men senga. Pechating menga ber dedi. Men aytdim, bermayman men senga. Bankdan ham telefon qildi xodimlari. Nima deydi? Ekoy bo'ldi, to'lamayapsizlar dedi. Nima uchun to'lamayapsizlar dedi. Men aytdim, men to'lamayman. Hali pulimni olganim yo'q. Sherzod to'laydi dedim. Pulim olganimcha Sherzod to'laydi. Shunday degan, keyin o'zidan kelishmoqlar, kelib to'lab ketdi dedi. Men Sherzodga telefon qildim, jutib aytayapti dedim. Nima qilay dedim. Sen to'la dedim, men olmagan narsam qaytib to'layman dedim. Keyin aytdi, ishing bo'lmasa men o'zim hal qilaman. Shundan beri telefon qilgan yo'qlar. Xullas, Mirjalolga berilishi kerak bo'lgan kredit summasiga mos miqdorda tikuv mashinalari va dastgohlari berilmagan. U qayta-qayta murojaat qilavergach, bank raisi Zafar Shakarov va xodim Sherzod Husanov unga 30 million so'm naqd pul bergan va kredit ajratish shartlari to'liq bajarildi deb rozilik xati yozdirib olishgan. Rozilik xatini nega yozganini Mirjalol shunday tushuntirdi. Bu bola keldi, Sherzod Husanov, pullar hammasi tayyor dedi. Faqat dedi, bitta joyga boramiz dedi, rasmga tushamiz dedi. Boshliq ko'rsataman, mana tikuv mashinalarni olib kelib berdim, keyin boshliq pulni beradi. Bo'pti, mayli dedi. Aniq beradi, aniq. Keyin mana yerda tikuvxona bor. Shu yerda rasmga tushdik, bu yerga keldik, boshliq aytdi, arz yozib berasan dedi. Hammasini oldim deb dedi, mana seyfimda pul turibdi dedi, shunday beraman, bo'ldi, oramiz ochiq bo'ladi dedi. Mayli dedi. Bu sizga pul emas, mashinka kerak edi ko'zi. Endi u boshqa iloji yo'qda, olish kerak-ku. Keyin yozib berdim, sen chiqib ketaver dedi. Keyin bir 15 mingdan keyin chiqib, mana qildim, lekin 30 million. Qolgani qani? Qolganini 15 fevralda olasan. Sen menga tilxat yozdirib olding, hamma narsa qilding, ertaga men kimga aytaman dodimni dedim. Keyin yur dedim, bo'lmasa sen ham tilxat yozib berasan dedim. Bo'pti dedi-ki, u ham tilxat yozib berdi. Mirjalol 31 yanvar kuni bank raisi xonasida rozilik xatini yozgandan so'ng unga 30 million so'm naqd pul berilgach, qolgan 30 million so'm uchun Sherzod Husanov shu kuni unga tilxat yozib beradi. Biz bu masalada Mikrokredit bankning Bulong'ur tuman filialida bo'ldik. Bank filiali raisi Zafar Shakarov avvaliga bu mijoz va ta'minotchi korxona o'rtasida tushunmovchilik bo'layotganini bildirdi. So'ngra barcha muammolar hal bo'lgani, mijoz rozilik xatini yozib berganini videosi bilan taqdim etdi.
So'ng biz voqeada bevosita ishtirok etgan Sherzod Husanovni ham chaqirib savol berdik. Bu xodimning hozir arizasi olingan ekan. 31 yanvar kuni mijozga nega 30 million qarzdorlik haqida tilxat yozib berdingiz degan savolimizga Sherzod Husanov shunday javob berdi. Qarang, siz mana shu tilxatni siz yozgansizmi? Bu tilxatni guvohlarni oldingiz, siz yozgansizmi? 60 million so'm qarz oldim deyapsiz, 30 millionni 31 yanvar kuni berdim deyapsiz. Qolgan 30 millionni 2022-15 fevral kuni qaytarib beraman deb yozyapsiz. Sizni podpisingiz mana bu. Guvohlar bor ekan. Guvohlar ham haqiqatdan shu bola yozib berdi, aytdi, ikkita guvohni ham topdi. Kim degan guvohlar? Mana. Siz yozib berdingizmi? Men yozmaganman. Endi yozib bermagan deganingiz bilan bu agar g'it jinoiy ishda bu bunday bo'lganda ularni haligi bo'lganda. U bola aytayapti, menga hech qanaqa alik bergani yo'q. 30 million bergan puliga nima qilding? Qay 30 millionni olsam desam, 5 ta tikuv mashinasi oldim. Men 10 ta olishim kerak edi. Qolgan 30 millionni bersam, bir joydan sotib olaman. Gap yo'q, kreditni ham to'layman deb. Chunki labosini zalogga qo'ygan ekan. Bez zalog bermaysizlar kredit, to'g'rimi? To'g'rimi? Shunday, shunday. Biroq Mirjalol Xursanov bu tilxat yozilayotgan jarayon videosini bizga taqdim qildi. Qolaversa, tilxatga guvoh sifatida imzo chekkanlardan biri ham buni tasdiqladi. Xullas, nima bo'lgan o'shanda? Shu kredit chiqqan. Shu ana yarim pulni berdi. Qolganini 15 fevral qilib beraman deb yozib berdi. Shunga guvohlik qilaman. Shu bola o'sha tilxat yozib berganingiz ham bo'lgansizmi? Men ham bo'lganman. Avvaliga bank xodimlari mijozga to'liq tikuv mashinalari yetkazib berilganini aytishdi. Bunga isbot sifatida kredit hujjatlari yig'ma jildi ichidan onlayn fakturani namoyish etishdi. Ammo yig'ma jild ichida qo'lda to'ldirilgan faktura ham bor. Elektron imzo bilan tasdiqlangani aytilayotgan onlayn faktura sanasi qo'lda to'ldirilgan faktura va shartnoma raqamiga, qolaversa to'lov topshiriqnomasida ko'rsatilgan shartnoma raqamiga mos emas. Shuningdek, shartnomada va qo'lda to'ldirilgan fakturada tikuv mashinalari va dastgohlarning markasi va soni aniq ko'rsatilgan. Onlayn fakturada esa dastgohlarning jami soni 10 dona, har biri 6 million so'mdan ekani va umumiy summa 60 million so'm ko'rsatilgan xolos. Bu juda shubhali ko'rindi. Axir bu kredit mablag'larini maqsadsiz sarflash emasmi? Bu voqeada eng hayratlanarlisi Mirjalol Xursanov shartnomada ta'minotchi korxona o'laroq ko'rsatilgan Gold Techno 2102 MCJ bilan tanish emasligi. Ularni mutlaqo tanimasligini aytib o'tdi. Holbuki filial raisi Zafar Shakarov ta'minotchini mijozning o'zi topgan dedi. Xullas, Mirjalol korxonasi uchun 5 ta tikuv mashinasini 31 yanvar kuni bankirlar bergan 30 million naqd pulga xarid qilgan. U oilaviy korxonasining muhrini Sherzod Xursanovga bergan va yig'ma jild ichida barcha hujjatlarga korxona muhri bosilib, bankdagilar uning imzosini ham soxtalashtirib qo'yishgan. Qolaversa, Mirjalol oldimizda o'z imzosini qo'yib ko'rsatdi. Darhaqiqat, u yig'ma jild ichidagi hujjatlardagidan keskin farq qiladi. Mirjalol ajratilgan summani oxirigacha olmagan, biroq tilxat yozib berishdan avval hujjatga tirkash uchun birovning korxonasida tikuv mashinalari oldida suratga tushib bergan. Yig'ma jildda kreditni qaytarish grafiki yo'q, kredit shartnomasida mijozning rekvizitlari to'ldirilmagan, unga nusxasi berilmagan. Qog'ozlarga mijozning faqat muhri urilgan, imzolari esa soxta. Kreditni monitoring qilishga doir dalolatnoma hujjatlarida ham mijozning muhri va soxta imzosi turibdi xolos. Biror satr to'ldirilmagan. Mirjalolning kreditga olingan tikuv mashinalarini isbotlovchi faqat yozma tilxati va fotosurati bor xolos. Hattoki Mirjalol tanimaydigan korxonaga pul ko'chirilgan deya taqdim etilgan to'lov topshiriqnomasida ham uning soxta imzosigina turibdi. Chunki bu qog'ozni kuni kecha tayyorlashgan bo'lsa kerak, korxona muhrini urishga ulgurishmagan. Hujjatlar bilan tanishib, har ikki tomonni eshitib, Mirjalol Xursanov hikoya qilib bergan versiya haqiqatga mosroq degan to'xtamga kelish mumkin. Ya'ni kredit uchun u shapka bergan. Qog'ozbozlik bilan bog'liq ishlar tezroq hal bo'lishi uchun ishonch bildirib, korxona muhrini bank xodimi Sherzod Xursanovga bergan. Pul o'tkazilgan deya gumon qilinayotgan Gold Techno 2102 mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qo'ng'iroq qilganimizda korxona rahbari Azamatjon Narimov hozir esimda yo'q, tekshirib aytib yuboraman deya qayta qo'ng'iroqlarimizga javob bermadi. Mirjalol degan yigitni firmasidan pul ko'chirilganmi tikuv mashinalariga mikrokreditga? Hozir bitta noqulayin so'rayin, hozir to'shni esimda yo'qda aka, ko'rayin aytaman aka, hozir bilmayman uni. Bankdan mablag' aylanmasini tekshirib ko'rganimizda esa 30 noyabr sanasida oilaviy korxonadan tashkilotga 60 million so'm pul o'tkazilgani ma'lum bo'ldi.
ishni bosti-bosti qilish uchun bank xodimlari mijozga 30 million so'm naqd mablag' berishgan va shu kuni bosim bilan tilxat yozdirib olishgan. Noilojlikdan Sherzod Husanov ham qolgan mablag'ga qarzman deya tilxat yozib bergan. Garchi o'zi buni inkor etayotgan bo'lsa ham. Biz vakolatimiz doirasida o'rganganlarimiz shu bo'ldi. Bu masala yuzasidan Mikrokredit bankning respublika filiali chuqurroq xizmat tekshiruvi o'tkazishi, prokuratura organlari ham sinchiklab shug'ullanib ko'rishsa yomon bo'lmasdi. Chunki davlatning maqsadli imtiyozli mablag'lari talon-toroj qilinganga o'xshayapti. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport. Qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.